Qodiriy qatl etilganiga qariyb 90 yil bo'ldi. U o'tgan kunlar romanining davomini oradan 100 yil o'tib yozdi desam ishonasizmi? Adabiyotda shunaqasi ham bo'lib turadi. Faraz qiling, Qodiriyning qo'lyozmasi Yaldo kechasi topib olindi va uni O'zbekiston xalq yozuvchisi Xayriddin Sultonov o'qqa ko'chirdi. Bu tarixiy roman millatning juda uzoq cho'zilgan qorong'u kunlari, Turkistonning haqiqiy qayg'usi haqida hikoya qiladi. 5 daqiqaning navbatdagi sonida shu haqida gaplashamiz. Yaldo kechasi adabiy mistifikatsiya usulida yozilgan. Bu shunday uslubki, go'yoki Abdullo Qodiriy yozishga yoki aytishga ulgurmagan milliy qismat haqidagi hikoya boshqa bir qalam orqali davom ettirilayotgandek taassurot uyg'otadi. Qodiriyning asari Otabekning Oq podsho qo'shinlariga qarshi kurashda shahid bo'lishi bilan yakunlanadi. Yaldo kechasida Otabek Qo'qon xonining norasmiy maslahatchisi sifatida namoyon bo'ladi. U Markaziy Osiyoning o'sha paytdagi tumshug'idan narini ko'rmay qo'ygan siyosiy elitasini, xonliklarni birlashtirish, murosa qildirish yo'lida harakat qilardi. Amiru xonlarimiz esa o'zaro ziddiyatda bir-birining go'shtini yeyishga tayyor millatning ahvoli va sajiyasi undan ham ayanchli edi. Qodiriy milliy fojianing boshlanishini ko'rsatgan bo'lsa, Xayriddin Sultonov uning keyingi bosqichlarini mustamlaka, jadidchilik, ma'rifat kurashi, sovet istibdodi va milliy xotiraning yangi sinovlarini ochib beradi. Shu ma'noda Yodgorbek obrazi Otabekning ma'naviy vorisi sifatida gavdalanadi. Ular orasida qarindoshlikdan ko'ra g'oyaviy bog'liqlik kuchliroq edi. Ikkalasi ham millat taqdiri uchun yashaydigan, zamondan oldin tug'ilgan insonlar edi. Yodgorbek yangi uslubdagi Najot maktabini quradi. Bu orqali jadidchilik oddiy ta'lim islohoti emas, balki milliy qutqaruv harakati sifatida talqin qilinadi. Muallif maktab qurilishini xuddi muqaddas imorat barpo etilayotgandek tasvirlaydi. Yodgorbek millatni qutqarishning yagona yo'li ilm va ong uyg'onishi ekanini anglaydi. U qurdirgan maktab tasviri orqali muallif ikki dunyo to'qnashuvini ko'rsatadi. Biri asrlar davomida qotib qolgan jaholat muhiti, ikkinchisi yangilanishga intilayotgan milliy tafakkur. Maktab atrofida tarqalgan mishmishlar, kofirona dargoh, butxona, injil o'qitilar ekan degan tuhmatlar jamiyatning ma'naviy ahvolini ochib beradi. Mana shunday og'ir ijtimoiy muhit ichida ziyoli bo'lmoq ham azob edi. Romanda jadidchilik harakati ideallashtirilmaydi, aksincha uning qanday azob va qarshiliklar ichida tug'ilgani ko'rsatiladi. Yodgorbekning maktab uchun muallim topolmay sarson bo'lishi, kitob qahatligi, hukumat ruxsatini kutib oylab yurish, bularning barchasi millat uyg'onishi qanday og'riqli jarayon bo'lganini anglatadi. Najot gazetasi tashkil qilinadi. Matbuot xalqning ko'zini ochadigan kuch sifatida ko'riladi. Bu jarayon ham tarixdan uzilgan to'qimalardan iborat emas. Oq podshoning ideologlaridan biri, Turkistonning tarixini o'zicha bichgan Ostroumov janoblari bilan to'qnashuvlar, matbuotda o'zlikni anglash yo'lidagi kurashlar ishonamanki, o'zini hurmat qilgan biror turkistonlikni befarq qoldirmaydi albatta. Roman bir necha tuzumlar almashinuvini qamrab oladi. Xonliklar davri, Oq podsho mustamlakasi, Birinchi jahon urushi, inqilob, sho'rolar hokimiyati, mulklarni musodara qilish, ocharchilik, milliy ozodlik harakatlari. Bularning barchasi Otabekning avlodlari orqali ko'rsatiladi. Muallif o'quvchining hissiyotlari bilan jiddiy hazillashgan. Asarni ravon o'qib kelarkansiz, mana shu bitiklar o'chib ketgan ekan, deydi yozuvchi. Qahramonlar darsliklarimizga kirgan tarixiy shaxslar bilan yonma-yon yashab, ular bilan hamkorlik qila boshlaydi. Tabiiyki, o'quvchi bu jarayonda dovdirab qoladi. Rostdan ham Qodiriy 100 yil keyin qo'liga qalam oldim degan tasavvur ortidan ergashib ketasiz. Yaldo kechasi bir haqiqat haqida o'ylashga majbur qiladi. Millatni bir kunda yemirish mumkin emas. Uni asrlar davomida jaholat, qo'rquv va befarqlik bilan sindirishadi. Uni qayta tiklash esa yanada ko'proq vaqt talab qiladi. Asarning ikkinchi qismida Yodgorbekning o'g'illari kirib keladi. Ozodbek va Odilbek. Bu yigitlar ochig'i meni yig'latdi. Ularning biri ozodlik harakatida, biri bosqinchilar orasida yurib o'zicha kurashadi. Ular haqida to'liq aytmayman. Bu kitobni o'g'lingizga o'qiting, qizingizga o'qiting. Kuchliroq, yaxshiroq insonga aylanishiga ishonaman. 5 daqiqada ko'rishguncha omon bo'ling.